Hayot bizga ba'zan so'z bilan aytib bo'lmaydigan tuyg'ularni hadya etadi. Quvonch, minnatdorlik, mehr va samimiyat – bularning barchasi bugungi tabriklarimizda mujassamdir. Chunki bu so'zlar oddiy tilak emas, yurakdan chiqqan ezgu niyatlar ifodasidir. Tabrik vaqti loyihasi tomonidan yetkaziladigan bugungi tabriknoma samimiy inson uchun atalgan. E'tiboringizga o'sha go'zal dilnomani havola etishni boshlaymiz. Marhamat. Assalomu alaykum. Allo, assalomu alaykum. Shokirjon aka, yaxshimisiz? Sog'liqlaringiz, kayfiyatlaringiz yaxshimi? Rahmat, super. Bezovta qilib qo'ymadimmi sizni? Yo. Sog' bo'ling, salomat bo'ling. Ayni damda Yaqinimga tabrik loyihasidan qo'ng'iroq qilyapman. Shu loyiha suxandoni Rayyonaxon bo'laman. Rahmat. Avvalambor, bugungi kunlaringiz xayrli bo'lsin, qolaversa bugungidek go'zal ayyomingiz, tug'ilgan kuningiz muborak bo'lsin, otajon. Rahmat, qayerdan bilasiz? Otajonim, ilohim yaqinlaringiz baxtiga, qadrdonlaringiz baxtiga hamisha sog' salomat bo'lib yuring. Tanu joningiz omon bo'lsin. Shokirjon ota, Allohim umringizga baraka bersin. Bunaqa yoshlarni ko'plarini ko'rib yurishlik sizga nasib etsin, otajon. Rahmat. Bor bo'ling, minnatdormiz. Xo'p, Shokirjon ota, bugungi mana shunday go'zal ayyom bilan, shukrona kuningiz bilan sizni tabriklash maqsadida bizning loyihamizga bir-biridan ajoyib tabriknomalar yetib kelgan. Aynan yaqinlaringiz nomidan. Nima deb o'ylaysiz, qaysi bir yaqinlaringiz sizni biz orqali tabriklashmoqdalar? Nilufar, Nilufar. Yo'q, topolmadingiz. Gulasal. Albatta, qizingiz Gulasalxon opamiz, boringizga shukrlar bo'lsin. Xo'p, bugun sizni barcha qadrdonlaringiz, mehribon yaqinlaringizni, farzandlaringizni hammalari tabriklab qolishgan. Aniqroq qilib aytganimda, mana shunday go'zal tabriknomalarning egasi, tabrik muallifi sizni juda juda ham yaxshi ko'radigan eng mehribon qizingiz Gulasalxon opamiz tabriklab qolganlar. Rahmat, rahmat. Umringiz uzoq bo'lsin, ilohim. O'zi otajonim tabiatan juda ham bir ko'ngilli, ochiq, samimiy, sodda, mehribon insonlar. Borlariga shukrlar. Ularni juda ham yaxshi ko'ramiz, lekin har doim ham o'zlariga aytolmaymiz. Agar imkoni bo'lsa, biz yuborgan mana shu go'zal tabriklarimizni otajonimizning o'zlariga bir chiroyli qilib o'qib bersangiz, juda ham xursand bo'lardim, degan ekanlar. Agar xo'p desangiz, mana shu mehribon qizingizni go'zal tabriklarini mamnuniyat ila e'tiboringizga havola etsak, maylimi? Rahmat, rahmat. Nima deysiz? Juda ham yaxshi. Marhamat, unda qabul qiling, mana shu go'zal tabriklar siz uchun, otajon. Assalomu alaykum, mening mehribon, o'zimni suyukligim, qadrligim, padari buzrukvorim, davlatim otajonim. Avvalambor sizni bugungi tug'ilgan kuningiz, payg'ambarimizga ummat bo'lgan shukrona kuningiz bilan sizni chin qalbimdan butun oilamiz nomidan tabriklab qolaman. Otajon, bugun sizni bayramingiz. Avvalo menga bergan mehringiz, tarbiyangiz, qilgan barcha mehnatlaringiz uchun sizga kattakon rahmatlar aytmoqchiman. Men har doim ham siz kutgandek farzand bo'la olmagandirman. Ba'zan sizni xafa qilganman. Gaplarim yoki qilgan ishlarim bilan ko'nglingizga ozor bergandirman, otajon. Shu kun bahonasida buning uchun yurakdan kechirim so'rayman. Otajonim, davlatim otam, o'zingizga har doim ham aytolmasam-da, lekin sizdek otani qizi ekanligimdan, sizdek ota-onam borligidan har doim faxrlanaman. Otajonim, mehribonim, o'zimni davlatim otajonim, siz men uchun nafaqat ota, balki suyanchim, himoyachim, tog'dek tayanchimsiz. Sizni borligingiz menga kuch beradi, otajon. Men sizni juda juda ham yaxshi ko'raman, qadrlayman. Hammalardan-da ko'proq sizni o'zim yaxshi ko'raman, otajon. Garchi buni har doim ham sizga aytolmasam-da, ilohim umringiz uzoq bo'lsin, sog'ligingiz mustahkam bo'lsin, hech qachon dard ko'rmang, g'am ko'rmang, ota. Yuzingizdan kulgu, tabassum, ko'zingizdan porloq orzular, qalbingizdan xotirjamlik hech qachon arimasin. Bugun sizning qizingiz sifatida. Qalbimdagi barcha yaxshi tilaklarimni hammasini sizga yo'llab qolaman. Otajonim, doim baxtimizga bor bo'ling. Yaxshiyam borsiz bu dunyoda. Ilohim kelasi yilgi mana shunday tug'ilgan kunlaringizda ham Allohimni baytlarida qarshi olishlik sizga nasib etsin. Yana bir bora shukrona kuningiz muborak bo'lsin. Rahmat. Yiqilsam yonimda tirgak bo'ldingiz. Boshingni tik ko'tar, bolam dedingiz. Keragidan ortiq mehr berdingiz. Dada borligingiz eng katta baxtim. Sizdan qarzlarimni uzganimcha yo'q. Siz bergan mehrni berganimcha yo'q. Hali sizga rahmat aytganimcha yo'q. Dada borligingiz eng katta baxtim. Dunyo lazzatlarin chetga surgansiz. Bolam o'qisin deb ishlab yurgansiz. Axir bu bardoshni qaydan olgansiz? Dada borligingiz eng katta baxtim deya mehribon qizingiz Gulasolxon opamiz o'zlarining chiroyli va samimiy tilaklarini mana shu joyda yakunlab qolgan ekanlar. Bizni tinglayapsizmi, Shokirjon ota? Ha, rahmat, albatta. Sizning ham mana shunday mehribon farzandlaringizga, barcha yaqinlaringizga atagan samimiy tilaklaringiz bo'lsa, ayni daqiqalarda bizning loyihalarimiz orqali yo'llashingiz mumkin. Marhamat. Rahmat. Tabriklar uchun katta rahmat. Doim farzandlarning kamolini ko'rib, sulolaning munosib davomchilarini tarbiyalab, hayotda o'zlarining orzu istaklariga erishib, baxtli, saodatli, tinch, osuda hayot kechirish hammaga tilayman. Sog' omon bo'lsinlar. Ilohim. Ilohim aytganingiz kelsin. Shokirjon ota, ozgina bo'lsa ham xursand bo'ldingizmi? Kayfiyatingizni ko'tara oldikmi? Super, super oldi, super. Boringizga shukur. Ilohim doimo yaqinlaringiz baxtiga doimo sog' salomat bo'lib yuring. Rahmat kattakon. Shokirjon ota, to'g'risi siz bundan ham yaxshisiga loyiqsiz. Ilohim oilangizni baxtiga mana shunday barcha farzandlaringizni baxtiga har doim sog' salomat bo'lib yuring. Samimiy suhbat uchun sizga ham kattakon rahmat deyman. Qolaversa, eng muhimi, bugungi tug'ilgan kuningizni yaxshi kayfiyatda, yaxshi insonlar davrasida o'tkazishingizni tilab qolamiz. O'zingizni ehtiyot qiling, otajon, xayr salomat bo'ling. Sog' omon bo'ling, rahmat katta. Sog' bo'ling. So'zim so'ngini qizingiz tomonidan go'zal va chiroyli taronamiz bilan yakunlab qolamiz. Marhamat, otajon. ziyomusic.comda premyera. Siz men uchun eng yaxshi inson. Buni har kun aytaman, dada. Borligingiz o'zi baxtligim. Sezdim qayta qaytadan, dada. Og'rib qolsam devorni mushlab, ko'zingizda yoshingiz ushlab, yugurdingiz davolar istab, duo so'rab hammadan, dada, shifo so'rab Allohdan, dada. Ey dadajonim, bir baland tog'im, dada, qadri osmonim, mevali bog'im, dadam. Ey dadajonim, dard ko'rmang, ko'rmang alam, dardga darmonim, dadajonim. Otajonim. Dard ko'rmang, ko'rmang alam, dardga darmonim, dadajonim. Ey dadajonim, bir baland tog'im, dadam qadri osmonim, mevali bog'im, dadam. Ey dadajonim, dard ko'rmang, ko'rmang alam, dardga darmonim, dadajonim. ziyomusic.com.